Alpamış Media takdim etdi. Thank you.
Albomış Medya. Thank you.
Babış Medya. Babış Medya.
Alpamış Medya. O'zbekiston xalq artisti professor Turg'un Alimatovni hamda O'zbekiston xalq hofizi O'lmas Sayidjonovlarni davraga taklif qilamiz. Aziz birodarlar, hurmatli tomoshabinlar va hay'at a'zolari va mana shu 3 kundan beri asrlar navosi 1-chi respublika ko'rik tanloviga qatnashish niyati bilan kelgan hurmatli sozandalar. Mana 3 kun davomida Buxoro shahrida hamisha ko'p namunali qur'on 2500 yillik tarixga ega bo'lgan ajoyib bir shaharda ajoyib bir tanlovni o'tkazdik. Albatta bu tanlovni mana shu darajaga o'tkazguncha qadar Buxoro viloyati hokimligi, O'zbek Nova Gastrol Konsert birlashmasi haligi rahbarlari kelishilgan holda mana shu tanlovni o'tkazishga qaror qilishgan edi. Mana shu tanlovni mana 3 kun davomida mana shu ajoyib bir koshonada o'tkazdik. Mana bugun yakuni bo'ldi. Endi hozir men sizlarga mana shu gapni ko'p maydalashtirib o'tirmasdan asosiy maqsadga ko'chamizda o'sha hay'at a'zolarini qabul qilgan qarorlarini o'qib beraman va kim qanaqa sovrin oldi, qanaqa o'rin oldi, ana shularni hammasini men o'qiyman. Birma-bir sovg'alarni mana hay'at raisi hurmatli ustozimiz O'zbekiston xalq artisti professor Turg'un Almatov mana shu yoshlarimizga topshiradilar. Mana bo'lmasa men sizlarga o'qib eshittiraman. O'zbek Navo Gastrol Konsert birlashmasi, Buxoro viloyati hokimiyati, asrlar navosi ko'pna milliy sozlar, ya'ni tambur, sato, nay, dutor ijrochilarining 1-chi respublika ko'rik tanlovi hay'ati komissiyasining qarori. Buxoro shahri 98-yil 7-may. Asrlar navosi ko'pna milliy sozlar, tambur, sato, nay, dutor ijrochilarining 1-chi respublika ko'rik tanlovi hay'ati komissiyasi qaror qiladi. Hay'at a'zolari asrlar navosi ko'rik tanlovi ishtirokchilariga 8 ta diplom berishni qaror qildi. Tushuntirib o'tmoqchiman. Bu yerga pastdan boshlashga qaror qildik. Demak, Rasulov O'ktamjon. Marhamat. Komurodov Mansurxonni taklif qilamiz. Boltayeva Nazira singlimiz. Qosimov Ne'matjon. Yusupov Egamberdijonga.
15 ming so'm pul mukofoti bilan. Marhamat. Oripov Xurshidjonga 20 ming so'm pul mukofoti va diplomi bilan. Xuddi shunday sovrin va diplom Toshkent viloyatidan ijrochi Vohidov Yusufjonga. Endi sizlarga mamnuniyat bilan ana shu nay sozi bo'yicha birinchi darajali sovrin va 50 ming so'm pul mukofotiga sazovor bo'lgan ajoyib sozandamiz Farg'ona viloyatidan kelib qatnashgan Qahorov Tohirjonni sahnaga taklif qilamiz. Hurmatli tomoshabinlar, mamnuniyat bilan sahnaga dutor sozi bo'yicha sovrinni o'rinlarni olgan sozandalarimizni taklif qilaman. 3-chi darajali sovrin 2 sozandaga berilgan. Men hozir shulardan Toshkent shahridan Mo'minova Go'zalxon singlimizni taklif qilaman. Diplom va 15 ming so'm pul mukofoti bilan. Endi sahnaga 2-chi darajali sovrin 1-chi raqamli ijrochiga Farg'ona viloyatidan Qahorova Xurshidaxon singlimizni taklif qilaman. Xuddi shunday sovrin Muxtor Ashrafiy nomidagi Toshkent davlat konservatoriyasi talabasi Xoltoyeva Malikaxon singlimizni ham taklif qilaman. Sahnaga mana shu dutor sozi bo'yicha 1-chi darajali diplom va sovringa sazovor bo'lgan Muxtor Ashrafiy nomidagi Toshkent davlat konservatoriyasi talabasi Yulchiyeva Dilfuzaxonni taklif qilamiz sahnaga. Marhamat. Endi tambur va sato sozlari bo'yicha sovrinni o'rinlarni olgan sozandalarimizni taklif qilamiz. 2-chi darajali sovrin 20-chi raqamli ijrochi Muxtor Ashrafiy nomidagi Toshkent davlat konservatoriyasi talabasi Mamatqulov Muhammadjonni taklif qilaman sahnaga. Marhamat. 2-chi darajali diplom va 20 ming so'm pul mukofoti bilan. Zufarov Abrorjonni taklif qilaman. Marhamat. Ular bo'yicha 1-chi darajali diplom va katta bir sovringa sazovor bo'lgan Muxtor Ashrafiy nomidagi Toshkent davlat konservatoriyasi talabasi Quziyev Tohirjonga beriladi. Marhamat. Endi hurmatli tomoshabinlar, aziz mehmonlar, men hozir mana shu fursatdan foydalanib hay'at a'zosining raisi, O'zbekiston xalq artisti, ajoyib inson, hammamizning ustozimiz professor Turg'un aka Almatovga so'zni beraman. Bahaga bizga kirgan vaqtimizda shu zalda o'tirgan eshituvchilar, yo'g'onsam chaluvchilar bittasi tug'ilmagan ekan o'ylayapti. Biz sozanda bo'lib, o'rtada qanchaga ishlab turib, ham avvalgi Rossiya davrida, yana hozir bir erkinlik davriga tanga yetib keldim, Xudoga shukur bunga. Mana hozir necha yil ishlab, pensiyaga chiqib bo'lganimdan keyin, lekin paydo bo'lgan yoshlarning bugungi kuchini ko'rib, man o'zimda juda xursand bo'ldim. Man bunchalik deb o'ylamasdim. Chunki hozir tamirchilar kamayib ketyapti, tutovchilar kamayib ketyapti.
Hazır hammana şey eserlerini bu tüsvatta diyen gaplarni ichida men ham bordim. O'zbekistonni qanaqa savdandalari bor ekan? O'zbekistonni qanaqa olimlari bor ekan? O'zbekiston qanaqa joy ekan? O'zbekistondagi joy jahonda yo'qligini mana hozir erkinlikda bo'lsa namoyish qilishga katta yo'l ochdi. Shuning uchun nima demoqchiman? Hozirgi bilan ob-havoimiz ochiq. Quyosh nuri erkin nurini sochib turibdi, Allohga shukr. Bu nur bundan ham porlab tursin, yoshlarimiz etgan hunarlarini o'rgansin, sozandalar bizlardan ham oshib ketadigan, dunyoga iz qoldiradigan sozanda bo'lsin, hammangiz omon bo'ling. Altavis Media.